Bu Afrikaning yirik xaltali kalamushi Magava. U minalarni topishda faolligi uchun oltin medal oldi. Faoliyati davomida Magava 39 ta yer minasi va 28 ta portlamay qolgan snaryad topgan. Britaniyaning PDSA veterinar xayriya tashkiloti ushbu oltin medalni Kambojani halokatli minalardan tozalash va aniqlash xizmatida sadoqati uchun taqdim qildi. Janubiy Sharqiy Osiyo davlatida 6 milliontagacha mina ko'milgani aytiladi. Magava Britaniya tashkiloti tomonidan medal olgan 30 jonivorning ichida birinchi kalamush. 7 yoshli kemiruvchini Tanzaniyada faoliyat yuritadigan Belgiyaning Apopa xayriya tashkiloti mohiri sapyor qilib tayyorlagan. Bu tashkilot 1990 yildan beri mina va sil kasalliklarini aniqlaydigan kalamushlar yetishtirib keladi. Bir yillik mashg'ulotlardan so'ng hayvonlar mutaxassislik bo'yicha shahodatnoma oladi. Apopa tashkilotiga ko'ra, Magava Tanzaniyada tug'ilib o'sgan, og'irligi 1 kiloyi 200 gram va uzunligi 70 santimetr. Boshqa turdagi kalamushlarga qaraganda yirik bo'lsa-da, Magava minalarining ustida yurganda ular portlab ketmaydigan darajada yengil va kichik. Kalamushlar portlovchi modda tarkibidagi kimyoviy tarkibni topishga o'rgatiladi. Natijada ular metalni inkor qilib, minalarni tezroq topadi. Ular portlovchi moddalarni topishi bilan inson hamkasblarini ogohlantirish uchun uni tirnay boshlashadi. Magava tennis kortida keladigan maydonni 20 daqiqada iskab chiqa oladi. Apopa tashkilotining aytishicha, bu hududni inson metal detektorida bir kundan 4 kungacha tekshirib chiqishi mumkin. Bir kunda u ertalab atigi yarim soat ishlaydi va pensiya yoshiga ham yetib qolgan. Minalardan tozalovchi Halo nodavlat tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, Kambojada 1979 yildan beri 64 ming odam minaga tushib bo'lgan. 25 ming odamning qo'l yo oyoqlari kesilgan. Aksar minalar 1970 va 80 yillardagi fuqarolar urushida ko'milgan.